Ben bugün siz azizlerge hamamız namımızdan Allah Hakk Azze ve Celle'ye münacat mektubunu yazdık. Ruhsat verseniz bunu okusak. Ve bu ham bizge dua olsun, ham mev'ize olsun, ham hutbe olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil mürselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd. Azizlerim, bu mübarek caylarda turup hazır ayet edigenlerim, kalbimin en tübüden çıkayatken sözler, Allah'a kasem ki, bu geplerine yetişmeden avvala nüksanlarımını itiraf etken halde, özümge kılgen nasihat. Rabbim kılgen kemçiliklerimizini af eylesin. Etrafke kareyim, Arafat tağı, adamlar gavcum, hamma kolini duaga ko'tarib, o'zining maqsadini so'ramoqda. Ko'zlarida yosh, egnilarida oppoq libos, go'yoki qiyomat qoyim bo'lgudek. Go'yoki bugun bugungi kun va dunyoning bugun oxirgi kuni. Nima bo'lsa bugun bo'ladi. Nima so'ralsa bugun so'raladi. Shunday ekan, biz Alloh haqqi azza va jallaga yolvorib quyidagilarni aytamiz. Ey Rabbimiz, ey Rabbimiz, bugün seni huzurunga keldik. İçimizde aytadigan gaplarımız juda ko'p. Lekin ya Rabbimiz, nima deyishni ham bilmayapmiz. Sen bizge juda ko'p nimetler berdin. Sağlık berdin, ko'z berdin, kulak berdin, ayak berdin. Va unda yurgazib qo'ydin. Mehribonlarimiz, ota, ona, aka, uka, ona, singil, rafiqa va farzandlar berdin. Ey Rabbimiz, bizge mal-ı dünya ata ettin, rızk verdin, onu mal-ı kol kılıp koydun. Nakız şükürlerimizini dergahına kabul eyle. Kemçiliklerimizini keçir. Ey Rabbimiz, bugün senin huzurunda kılgen günahlarımızını itiraf etip geldik. Bugün huzurunda tavba, tazarruh, afsus, nedamet kılgeni geldik. Seni huzurunga özümüzni isloh etgani va to'g'ri bo'lishlikka qasam ichgani keldik. Ey Rabbim, senga ojizona amallarimizni taqdim etamiz. Ya Rabbimiz, senga juda ko'p gunohlar qildik. Bizga shafqat qilding. Haromga nazar soldik, bizni azoblamading. Haromga quloq tutdik, uqubatga duchor qilmading. Ya Rabbimiz, sen naqadar mehribon zotsan. Mağfiretinin hamma narsadan keyin ve hamma narsadan keyin deb bilamiz. Ey Rabbim, qilgan günahlarımızga nadomat qilamiz. Ya Rabbimiz, har bir katta ve küçük günahlarımızga tavba qilamiz. Ya Rabbimiz, senden qochib yana o'zingga qaytamiz. Biz aldanib qoldik. Dunyoga aldandik. G'ururga ketdik. O'zing hidoyatda sobit qil. Mana shuni aytayotganda azizlarim, bir ulug' zotni aytgan gapini eslaylik. Bir odam dozoqqa tushdi. Va dozoqda uni sheriklarini topolmagach, mana sheriklarim bordi, ular qayerda deb so'radilar. Unga aytildi. Hammasi sen vafot bo'lganingdan keyin tavba qilgan dedi. Aslida haqiqiy baxt bu tavbada ekan. Allohim, bizni o'zingga qaytishda yordam ber. Shu narsalarni o'ylanib ekanmiz. Yana bir voqea hayolimizga keladi. Gunohlariga mubtalo bo'lgan bir yigitga aytildi, tavba qil dedi. U ertaga dedi. Yigit uyquga ketib, qaytib uyg'onmadi. Bugun bizni uyg'onib, o'zingga tavba qilishlik uchun hatto Arafatdagi muqaddas joyga jamlading. Nogoh mana shu alfozimizda o'zimizga o'zimiz savol beraylik. Tomirimizdagi qonni kim yurgizib qo'ydi? Yurishimizga kim kuch berdi? Aql berib uni ishlaydigan qilib qo'ygan kim? O'sha narsalarga qodir qilib qo'ygan zotni o'zi yurak urishimizni to'xtatib qo'yishga ham qodir emasmidi? A'zolarimizni shol qilib qo'yishlikka qodir emasmidi? Nafsimizni to'xtatib qo'yishlikka qodir emasmidi? Ha, qodir edi. O'sha zot mehribon va rahimli Allohdir. Bir kun uxlab turmasak, og'zimizga bir luqma solib yuta olmasak, yutsak-u hazm qila olmasak,
Maşinada yolun ortasında ketayotib to'satdan a'zolarimiz ishlamay qolsa, shu ish ota-onamiz, ayolimiz yoki farzandlarimizda bo'lsa-chi, bizni va yaqinlarimizni kim saqlayapti? Alloh saqlayapti. Ey Rabbimiz, senga qaytamiz. O'zingga qaytamiz. Bizni qabul qil. Sen mehribonsan, sen karamlisan, sen halimsan. O'zingga behisob hamdlar aytamiz. Toyilsak bizni sendan boshqa kim turg'azadi? Hatolarimizni sendan boshqa kim kechiradi? Ey karamli zot, o'zingga duolar qilamiz. O'zingdangina yordam so'raymiz. O'zingni va'ding bor. Qur'oni Karimda aytgansan: "Astaizu billah va idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'vata da'i idza da'ani falyastajibu li falyu'minu walyu'minu bi la'allahum yarshudun." Qachon bandalarim sendan men haqimda so'rasalar, biz albatta men yaqindirman. Duo qiluvchi menga duo qilganda duosini ijobat qilaman. Bas menga ijobat qilsinlar, menga iymon keltirsinlar. Ya Rabbi, bugun ushbu arafatda turib sendan yolvorib so'raymiz. Qalbimiz ezilgan, ko'zimizda yosh, butun vujudimiz uyg'oq, senga yuzlanganmiz. Ey Rabbimiz, biz bechora, nochor, ojiz bandalaringni sen esa qudratli zotligingni va rahmatingni umid qilar ekanmiz, seni rahmatingni yetishligiga va seni fazlingga nasibador bo'lishlikka umiddormiz. Sendan boshqa bizga yordam beradigan, qo'llaydigan, rahm qiladigan zot yo'q.